Assalomu alaykum, videoga Urganch shahar, Шелкомотал ban tarafimiz. Shu угловой da banimiz райцентр bozor bo'ladi. Угловой dagi дом da, shu yerda turgan дом orasida 6 etajda 2 xonali евроремонт 50 metr kvadrat kvartiramiz sotiladi. Shuni ko'rib chiqamiz. Banimiz райцентр bozor. 4 yo'l, bandan запчасть bozor yana chiqib ketganingizda bo'ladi. Bandan yana Шелкомотал, Dartal Urduga qarab yurib ketasizlar. Shu ko'rib turgan дом larimiz 6 etaj, 2 xona 50 metr kvadrat евроремонт kvartira sotiladi. Liftlari bor, ishlab turibdi, парковка si tayyor, ta'mirlangan. Bahosi 545 million so'm. Hozir kvartirani ichki qismlarini ham ko'rib o'tamiz. Joyimiz ichki qismiga keldik. Ko'cha eshiklarimiz zamonaviy damir eshik, eshikdan kirgandan keyin shunday keng студийный zal bilan кухня ga tushgan bo'ladi. Bu yerda oynalari qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Kattatib, свет latib, ustida lyustralari, oyoqlarimiz kafel bo'lgan, batareyalarimiz qo'yilgan. Bu tomonda раковина lar qo'yilgan. Oynalari bor buni ham, avtomatlar отдельный отдельный. Bu yerimiz ham zal, ham кухня qo'shilgan studiya. Ikki xonali kvartiramiz 50 metr kvadrat bo'ladi. Bir qator ko'rib chiqamiz yana. Мягкий mebellari qo'yilgan, TV zonalari uzatilgan, televizorlari qo'yilgan, smart televizorlar zo'ridan qo'yilgan. Banda yana konditsionerlari Shivaki firmaniki, холодильник i. Bu eshik beklanadi, полный ochiladi. Xohlasangiz ochib, xohlasangiz beklab ishlataverasizlar. Ko'rishingiz mumkin. Mana холодильник aytib o'tdim. Кухонный mebellari, shkaflari потолок dan ishlangan. Даже paketda turibdi hali. Ochilmagan холодильник lari. Bu yoqda yana plitkasi, вытяжка si, мойка si. Bu tarafda ochiq balkonimiz bor, ko'cha tarafga qaragan. Ko'rishingiz mumkin. Restoran ham zo'r noz qo'yib turadi. Laminat pol. O'rtada sanuzelimiz bo'ladi. High-tech variantda fon urilgan, oyoqlar kafel, тёплый pol, kir mashinalari qo'yilgan, Zifle firmaniki, раковина si, oynalari, свет lar yonib o'chadi, ko'rishingiz mumkin. Сушилка lari qo'yilgan, unitazlari, подвесной, aristonlari и душевой kabinka aytilgan. Bular ham ochilib beklanadi. Bu ham ko'rishingiz mumkin, yaxshisidan qo'yib qo'yibdilar. Massajni. Дальше o'tamiz. Bu yoqda esa спальня si bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Gilamlar tashalgan, televizor tashalgan. Bu yoqda oynasi bor, bu yerda yana tumbasi, спальня komplektlari, shkaflari, lyustrasi, светильник lar ham bor. Ko'rishingiz mumkin, akkurat taxlangan. Новостройка дом, 8 etajlimi, 9 etajli дом, 6 etaj, 2 xona, 50 metr kvadrat, евроремонт, под ключ kvartiramiz sotiladi. Bahosi 545 million so'm. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelaverasizlar. Orientirimiz райцентр bozor и Шелкомотал yonida bo'ladi. Новостройка дом. Ben tarafimiz yana qizil дом da ko'rinib turibdi. Aynan ustimizda. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar. Telefon nomerini aytib o'tamiz: 99 946 76 66.